Taraqqiyot yo'lidan ildan borayotgan, yildan yilga dunyo hamjamiyatida o'zining nufuziga ega bo'lib, rivojlangan davlatlar bilan xalqaro hamkorlik yanada kuchayayotgan, investitsion muhit tobora rivojlanayotgan mamlakatimizda islohotlar tashabbuskori, ijrochisi va davomchisi yoshlardir. Bugun O'zbekiston Respublikasi aholisining 60%ini yoshlar tashkil etadigan bo'lsa, kelgusi 10-20 yil ichida aynan ular iqtisodiyotimizning asosiy lokomotiviga aylanishi mumkin. Shundan kelib chiqib, O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan qabul qilingan 2022 yil 19 yanvardagi mahallalarda yoshlar bilan ishlash tizimini tubdan takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi qaroriga ko'ra mahallalarda yoshlar yetakchisi lavozimlari joriy etilib, yoshlar salohiyatini rivojlantirishning yangi imkoniyatlari ochildi. Buning natijasida joylarda yoshlar balansini shakllantirish, yoshlar to'g'risidagi zarur ma'lumotlarni yoshlar daftari va yoshlar portali elektron platformalarga kiritib borish ishlari yo'lga qo'yilib, mahallalarda yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish, milliy xalq o'yinlari va sport turlarini yoshlar orasida ommalashtirish, 5 muhim tashabbus loyihalari, yoshlar festivallari va boshqa madaniy ma'rifiy tadbirlarni amalga oshirish, yoshlarning ijtimoiy faolligini oshirish, iqtidori, iste'dodi va tashabbuslarini rag'batlantirish hamda hayotda o'z o'rnini topishlariga ko'maklashish, farzandlarimizni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash hamda ularning intellektual jihatdan kamol topishini va ma'naviy rivojlanishini ta'minlash borasida tizimli ishlar yo'lga qo'yildi. Bugun viloyatdagi 332 ta mahallalarning barchasida yoshlar yetakchilari boshqa tashkilot va idora vakillari bilan hamkorlikda yoshlarning muammolarini hal etish, ularning bandligini ta'minlash yo'lida yaxshi natijalarga erishyapti. Ularning faoliyat samaradorligini baholash reyting tizimi ham joriy etilib, bugungi kunda viloyatdagi 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan 261132 nafar yigit-qizlarning 167624 nafari yashil, 93508 nafari sariq hamda 10305 nafari qizil toifalarga ajratilgan edi. Olib borilayotgan sa'y-harakatlar natijasida qizil toifadagi yoshlar soni kamaymoqda. 10000 dan ziyod muammoli yoshlarning 7383 nafari ishsiz ekanligi o'rganishlar davomida aniqlandi. Hozirgi kunga qadar ularning 4400 nafari ish bilan ta'minlandi. Xususan 1039 nafari savdo va xizmat ko'rsatish, 1376 nafari qishloq xo'jaligi, 334 nafari qurilish va kommunal, 160 nafari hunarmandchilik va kasanachilik, 953 nafari legallashtirish va o'zini o'zi boshqarish hamda 539 nafari boshqa yo'nalishlarda daromadli ishga ega bo'lishdi. Endi mahallada har bir yoshning egasi bu. Muhim jihati shunda. Har bir yoshning dardini eshitadigan xodim bu. Davlat fuqarolik xizmatchisi bu. Buni asosiy ishi yoshning muammosini eshitish, yoshni muammosi bilan shug'ullanadigan bitta o'zining tengdoshi, do'sti, akasi, ukasi yo'q do'sti bu. Guvohi bo'layapmizki, bugungi yoshlar o'ta zukko, yangilikka intiluvchan, istiqbolli loyihalar tashabbuskori hamdir. Kecha ish izlab yurgan yoshlarimiz bugun o'zlari ish beruvchiga aylanmoqda. Kecha qayerdan 1-2 so'm pul topsam ekan deya yo'l izlayotgan yigit-qizlarimizni bugun tom ma'noda daromadning o'zi qidirib topayapti. Bugun yoshlarimiz nimalarga qodir ekanligini, ularga imkoniyati berilsa, bir qarich yerni da gullatib yashnatishi, zaminimizni subtropik o'rmonlarga aylantirib yuborishini mana bu mo'jazgina issiqxonadagi baland ulkan banan daraxtlari va mevalarida ham ko'rib turibmiz. Ko'rsatuvimiz qahramoni Farhodjon hamda Xolisxonlar aynan ularga berilgan imkoniyatdan unumli foydalangan holda kredit asosida mana shu issiqxonani tashkil qilgan va bu yerda bir nechta sitrus mevalarini yetishtirmoqda. Hattoki niholarini respublikamiz bo'ylab tarqatmoqda ham. Navbahor tumani Navkar mahallasida istiqomat qiluvchi Xolisxon Toshqulova ishsizligi bois yoshlar yetakchisi tomonidan o'tkazilgan xatlov natijasida yoshlar daftarida ro'yxatga olinib, unga yetakchining tavsiyasiga asosan 24 million so'm miqdorida imtiyozli kredit ajratildi. Turmush o'rtog'i Farhod Oshilov ikkalasi boshqalarning siz imkoniyatsiz ishga qo'l urayapsiz, balki mablag'ni boshqa biznesga yo'naltirarsiz deya bildirgan ishonchsizliklarga parvo qilishmasdan tomorqasida issiqxona tashkil etib, u yerda banan, papaya ko'chatlarini ekib bugun kam bo'lgani yo'q. Bugun mana yaxshi daromad topyapmiz. Oldin 2 yil oldin qanaqa edik, mana hozirgi sharoitlarimiz juda yaxshi. Oladigan daromadlarimizdan farzandlarimiz har xil kurslarga, chet el tillarini o'rganishga, shaxmat yugurlariga jo'natyapmiz. Yoshlarga yaratiladigan sharoitlar juda ham keng, faqat mehnat kerak, intilish kerak. Prezidentimiz yaratgan mana bu imkoniyatlardan unumli foydalanishimiz kerak biz yoshlar. Prezidentimizni ma'ruzalarini tinglab boraman, qoldirmasa qonim jo'shib ketadi-da. Mana shu nimalarni ko'rib, qanday prezidentimizni beradigan sharoitlariga
bize jim turishimiz kerak, shundan unumli foydalanishimiz kerak deb harakat qilib mana shunaqa nimalarga yetishyapmiz. Mana o'zim misolimdan oladigan bo'lsak, mana 2 yildan beri shu faoliyat bilan ishimni boshlagan bo'lsam, mana hozirgi kunda bir yaxshi tadbirkorga aylanib ulgurganman. İkta issiqxona qurdim. Birinchisiga banan ekdim. Bananga qiziqib, ikkinchisiga papaya ekdim. Hozirgi kunga kelib zaytun, guava, kiwi ekdim. Yana har xil rezavor mevalardan ekib foydalanyapman. Yillik daromadim o'rtacha 50-60 million tashkil qilyapti. Qo'shni Qozog'iston, qo'shni Qirg'iziston, Tojikiston respublikalaridan ham ish faoliyatimizga qiziqishlar juda ko'paygan. Prezidentimiz yaratgan shart-sharoitlardan kelib chiqib, mana shuncha ishlar qilib tadbirkorga aylanyapman. Bu uchun muhtaram prezidentimizga minnatdorchilik bildiraman. Bundan keyin ham shu ish faoliyatimni kengaytirib, xalqqa qo'limdan kelgancha xizmat qilaman. Ma'lumot o'rnida aytish joizki, yoshlar yetakchilari tomonidan o'tkazilgan xatlov natijalariga muvofiq, joriy yilning 1-choragi davomida viloyatda ishsiz va ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan 3300 nafar yigit-qizlar yoshlar daftariga kiritilib, 2242 nafariga amaliy yordam ko'rsatildi. Jumladan 996 nafariga to'lov kontrakt summalari to'lab berildi. 282 nafariga yer maydonlari ajratildi. 150 nafarining davolanish, 101 nafariga safarbarlik chaqiruvi rezervi, 73 nafariga haydovchilik guvohnomalari xarajatlari qoplab berildi. 82 nafariga asbob-uskunalar xarid qilish va o'zini o'zi band qilish uchun subsidiya ajratildi. 65 nafariga biometrik pasport olib berildi. 493 nafar yoshlarning boshqa ijtimoiy-iqtisodiy muammolari hal etildi. Qatirchilik farangiz sunnati va ham yoshlar yetakchisining ko'magida 33 million so'm kredit mablag'i oldi va 4 nafar yosh tirishqoq ishchilar bilan tadbirkorlikni boshlab, to'qima stol-stullar yasashni yo'lga qo'ydi. Ular ishlab chiqarayotgan mahsulotlar nafaqat Navoiylik, balki boshqa viloyat xaridorlarini ham qiziqtirayotgani, yosh tadbirkorga shijoat bag'ishlayotgani rost. Yirik mebel ishlab chiqarish korxonalari, supermarketlar bilan hamkorlikni yo'lga qo'yayotgan Farangizning maqsadi faoliyatini kengaytirish, ishsiz yoshlarning bandligini ta'minlash. Prezidentimiz tomonidan hozirgi yoshlarimizga subsidiya tomonidan tikuv mashinalari ajratilyapti. Tadbirkorligini yo'lga qo'yish uchun ularga mablag'lar ajratilyapti. Buning uchun prezidentimizga kattakon rahmat. Menga o'xshagan ishsizlarga kattadan katta sharoitlar yaratib berdi. Men kechagina ishsiz edim. Hozirda mana ish bilan o'zimni o'zim band qilib, albatta bu rahbarimiz tomonidan imkoniyat yaratilgani uchun ish beruvchiga aylandim. Asosiy maqsadim daromad qilish va ishsiz insonlarni ish bilan band qilish. Ishim Ratan stol stullari, to'qima mebellar. Hozirda shu Namangandan men mahsulotlarimni xarid qilib olib ketishdi. Bir kishi bir kunda 4-ta 5-ta mebel to'qisa bo'ladi. Hozirda ishchi soni 4 kishimiz. Biz bir oyda 50-ta mebel to'plam ishlab chiqarishimizga imkoniyatimiz bor. Uni pulga chaqasak, bir yilda 2,5 milliard so'mdan oshishi mumkin. Uni sof foydasini chiqaradigan bo'lsak, 1,5 milliard so'm foyda sof foyda qoladi. Biz faqatgina o'zimizning tuman, viloyat lardan tashqari boshqa viloyatlarni ham fuqarolarni ish bilan ta'minlash maqsadimiz bor. Mana hozir Qashqadaryodan kelgan ayiqda ham o'zimizning filialimizni ochish niyatimiz bor. Kelajakda bu ishimni yanada rivojlantirish, katta tadbirkorga aylanish maqsadimiz bor. Buning uchun menda ishonch va ishtiyoq bor va meni qo'llab-quvvatlab turgan prezidentimiz bor. U bilan yelkama-yelka ishlayotgan qashqadaryolik yigitlar to'qima stol-stul ishlab chiqarishni avval Xatirchi tumanida, so'ngra Qashqadaryoda ham rivojlantirishni maqsad etgan. Qashqadaryo viloyatidan kelganman, Qamashi tumanidan. To'qinardi. Toshkent shahrida o'rganganman. Navoiy yoshlari bilan, kasbdoshlarimiz bilan hamkorlikda mana shu ishni rivojlantirib, yanada yo'lga qo'yish maqsadida mana shu Navoiy viloyatiga tashrif buyurganmiz. Bugungi kunda biz yoshlarga e'tibor juda ham katta. Hozir ishimiz ham Navoiy yoshlari tomonidan kreditga olingan. Hozir ancha muvaffaqiyatga erishganmiz. Qilayotgan ishimizda hammasi o'sha yoshlarga e'tibor qaratayotganligidan, bizga e'tibor berilganligidan hammasi.
Albatta yoshlarga yaratilgan imkoniyatlarni ko'ra olgan va undan oqilona foydalanib, o'zi uchun ham, davlatimiz uchun ham nafi tegayotgan ezgu maqsad yo'lida birlashib, daromad topayotgan yoshlar talaygina. Xatirchi tumanida tashkil etilgan IT park ana shunday yigit-qizlarni freelancerlik sohasiga qiziqtirib, zamonaviy va serdaromad soha atrofida birlashtirayotgan rost. 19 yoshli Habibulloh Ismoilov 17 yoshidayoq ijtimoiy sayt va dasturlar yaratib, har bir loyihadan 100 AQSh dollaridan 1000 AQSh dollarigacha mablag' topishni boshlagan. Hozirda kompyuter savodxonligi bo'yicha yetarlicha bilimga ega yoshlar jamoasini shakllantirib, birgalikda xalqaro miqyosida loyihalarga qo'l urib, har loyihadan 20 ming AQSh dollarigacha daromadga ega bo'lyapti. IT sohasiga kirib kelishim, qiziqishlarim uyg'onishi 2019 yilda boshlandi va shu yilning oxirog'ida 2019 yil noyabr oyida prezidentimizning 1 million o'zbek dasturchi loyihasi qabul qilindi. Bu aynı meni orzularimga erishtiradigan bir yo'l deb bildim. Va mana shuni o'rganishga qaror qildim. Bu platforma mutlaqo bepul edi. Aynı xuddi biz kutgandek edi-da. Bizning orzuyimizdagidek edi. Va men bu yo'nalishni bir boshidan o'rganishni boshladim. Bir nechta xuddi sohaga qiziqadigan va yolg'iz ishlaydigan bolalar birga bo'lib, birga kuchimiz bitta joyga jamlangan holatda kattaroq proyektlarni olib, katta bozorlarga, jahon bozorlariga chiqib o'sha yerda freelancerlik qilish niyatimiz paydo bo'ldi va shu ishni boshladik. Ayni paytda biz hozir Rossiya Federatsiyasidan buyurtma olganmiz. Loyiha qiymati biz 20 ming dollarga gaplashilgan. Yaqin kunlarda tugatamiz. Men kabi 19 yoshli yoki 17 yoshli bolalarning bunchalik katta loyihalar ustida ishlashi tush edi, lekin hozirgi kunda prezidentimizning bizga yaratgan imkoniyatlari, adilona siyosatlari sababli biz jahon bozorlariga chiqib, o'zimizning o'zbek farzandlarining qo'lda nimalar kelishligini ko'rsatib bermoqdamiz. Qadirchilik boks bo'yicha sobiq O'zbekiston chempioni Muhammad Meliyev ham yoshlar yetakchisi tavsiyasi va ko'magida bilagida kuch, yuragida shijoat jo'sh urib turgan sportsevar yigit-qizlarni bir joyga jamlab, ularni mamlakat va jahon arenalariga olib chiqish yo'lida faoliyat olib boryapti. Buning uchun zarur jihozlarga ega sport zali kerakligini aytgan Muhammadning taklifi inobatga olinib, darhol sharoit yaratib berildi. To'g'risini aytaman, juda xursandman. Mana o'zim bizlar turnovka qilgan, o'zim turnovka qilgan paytlarim bunaqa bizning tumanimizda bunaqa sharoitlar, boks zallari yo'q edi. Shu sababli bizlar boshqa viloyatlarda turnovka qilganman. Mana shu Xatirish tumani Novji mahallasi mana shunday bir tashlandiq bino bor edi. O'sha yetakchisi bilan Xatirish tumani hokimligiga xat qilib chiqqan edik. Davlat hisobidan mana shunday qishloq bolalariga mana shunday sharoit qilib berdi o'z hisobidan. Mana boks demoz qizlarimiz rivojlanyapti O'zbekistonda. Bu ham mana shu yurtboshimizning sportga bergan, boksga bergan e'tiborlaridan. Biz bundan ilhomlanib, xudo xolasa bizaga bergan ishonchlaridan yurtboshimizni qo'llab-quvvatlagan mana bunday zallarda sharoit qilib berganligidan unumli foydalanib, xudo xolasa bulardan chempionlar chiqaramiz. Maqsadim mana shu Xatirish tumanida boks sportini rivojlantirish. Mana men 16 yoshda bo'lsam, shu paytgacha bizda sharoitlar bo'lmaganligi uchun men boks bilan shug'ullana olmaganman shu yoshgacha. Endi mana 1 yil bo'ldi. Ustozimiz boks zalini ochdi. Shu ustozim respublikalarni ko'rsatib kelmoqda. Shu prezidentimiz katta imkoniyatlar yaratib bermoqda. Prezidentimizga bu uchun kattadan-katta rahmat. Mana zalimiz, hamma narsamiz to'liz. Hamma narsamiz bor. Prezidentimizga nasib bo'lsa ishonchlarini oqlab, prezident yoniga boraman va men albatta chempion bo'laman. Bu uchun menda shijoat va hamma narsa yetarli. Men prezidentimizga kattadan-katta rahmat aytaman va men O'zbekiston Respublikasining bayrog'ini ko'klarga ko'taraman. Men albatta bu maqsadlarimga yetishimga ishonaman. Chunki menda kuch, qudrat, sharoit, hamma narsa bor va meni qo'llab turgan prezidentim bor. Ko'rib turganingizdek, yoshlar hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishda asosiy kuch. Bugun ular uchun yaratilayotgan imkoniyatlar, ko'rsatilayotgan ijtimoiy va moddiy yordamlar ertani ham kutib o'tirmasdan bugunning o'zida mevasini berayapti. Yoshlar va davlat o'rtasidagi mustahkam ko'prik vazifasini o'tayotgan yoshlar yetakchilari esa kelajak vorislarining muammolari hal etilishida jonbozlik ko'rsatishmoqda. Fikrimizni Nurota tumani misolida davom ettiramiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 19 yanvardagi qarorlariga asosan mahallalarda yoshlar yetakchilari lavozimi joriy etildi va turli o'sha tashkilot idora vakillari bilan hamkorlikda yoshlarning muammolari hal etilmoqda, ularning bandligi ta'minlanmoqda, turli mazmunda ijtimoiy himoyalar ko'rsatilyaptida. Aynan siz faoliyat yuritayotgan Oqmachit mahalla fuqarolar yig'inida siz faoliyatingizni boshlagandan so'ng qanchalik yoshlar hayotida o'zgarishlar bo'ldi? Mana shu yerda faoliyatimni boshladim va birinchi qiladigan ishim mahalla yoshlarni o'rganishdan boshladim. Ya'ni ularni xatlov jarayonida ularni o'zimni balansimga kirgizib, ularni qizil, sariq, yashil toifalarga ajratib oldim va o'zim uchun eng muhim deb bilgan qizil toifadagi, ya'ni ijtimoiy himoyaga muhtoj, nogironligi bo'lgan
yoshlarni aniqlab olib, ularga manzilli yordam berish, ya'ni ularning muammolarini aniqlab va ularning muammolariga yechim topish maqsadida va mana prezidentimizning yaqindagi qizil toifalar bilan alohida ishlash to'g'risidagi o'zlarini fikrlarini bildirib o'tdilar. Ya'ni korxona tashkilot rahbarlariga yoshlarni to'g'ridan-to'g'ri ijtimoiy himoyaga muhtoj yoshlarni, ularning muammolari bor yoshlarni yo'naltirish va ularning masalalarini hal etish to'g'risidagi o'zlarining fikrlarini, tashabbuslari bilan chiqdilar va bu meni yoshlar yetakchilarini mahalladagi bizlarni yana ham quvontirdi. Ya'ni biz ana endi yoshga aniq uning masalasi bo'yicha uni aynan insonini, ya'niki o'sha masalani hal qilib bera oladigan rahbarni topa yordam berishga harakat qilamiz endi. Xuddi shunday yoshlarimizdan biriga biz qorish apparati berganmiz subsidiya asosida. Keling o'sha kishini masalan ish jarayonini monitoring qilamiz. Marhamat. Eshitish va gapirishda nuqsoni bo'lgan Marjona Toshqulova: "Salomatligim bilan bog'liq muammoim bor, kimdir menga yordam berish kerak" deb o'tirgani yo'q. Aksincha, oyoq qo'li salomatligiga shukrona keltirib, yoshlar yetakchisiga tadbirkorlik g'oyasini aytdi va unga subsidiya asosida xamir qorish uskunasi olib berildi. Bir kunda 750 tagacha non yopib, 200 ming so'mgacha daromad olayotgan Marjona, muhimi qalbi sog'lomligidan, hech bir inson e'tibordan chetda qolmaydigan, yoshlarni g'amxo'rligiga olib, ularning har bir murojaat hal etilayotgan yurtda yashayotganiga shukrona keltiradi. Qizimiz Marjona yoshlar yetakchisiga o'zi murojaat qilgan, tadbirkorlik qilish istagi borligini aytib, murojaat qilgan, murojaatini ko'rib chiqib, murojaatini inobatga olgan yoshlar ishlar agentligi, mahalla yoshlar yetakchisi inobatga olib, subsidiya sifatida Marjonaga xamir qoradigan apparat, mishalka apparati berishdi. Imkoniyati cheklangan bo'lishga qaramay ishlayapti hozirgi kunda. Non yasaydi, non pishiradi, nonlarni tixroyli qilib, qorib, nima qilib, xalqqa xizmat qilyapti. Imkoniyatim cheklangan deb uyda o'tirmayapti. Novochilikdan tashqari kashtachilik bilan shug'ullanadi, pazandachilik bilan shug'ullanadi. Azaldan hunarmandlar yurti bo'lgan Nurotada Marjona singari tirishqoq yoshlar ko'p. Ibn Sino mahallasida yashovchi Gulshoda To'raqulova yoshligidan momo meros tikuvchilik hunarini o'rganib, o'zi mustaqil daromad topish bilangina cheklanib qolmasdan, mahalladosh qizi va kelinlarni ham hunarli etishni maqsad etgan. Yoshlar yetakchisi ham undagi shijoatni ko'rib, subsidiya asosida tikuv mashinasi bilan ta'minladi. Bugun Gulshodaning atrofida bir nechta yoshlar jam bo'lishib, tikuvchilik bilan shug'ullanishmoqda. Bugun berilayotgan yoshlarga, ayollarga imkoniyatlar kengligidan judayam xursandman. Buning uchun prezidentimizga avvalambor minnatdorchilik bildiramiz. Avvallari zamonga yarasha oddiygina mashinada tikib yurar edik. Hozir xudoga shukur mana prezidentimiz tomonidan subsidiyaga chiroyli-chiroyli mashinkalar berilgan. Shulardan unumli foydalanib, ham ishimiz, ham tikishimiz chiroyli bo'lib yengil bo'ldi. Mahalla ayollarni ham ishga olganman. Yoshlarimizga bugun juda ko'p imkoniyatlar berilyapti. Xohlasangiz, hozir bir ish boshlamoqchi bo'lsangiz, bemalol hamma narsalar 100% yaratib berilyapti. Mablag' ham, joy ham, hamma narsa yaxshi. Faqat bizdan shijoat, mehnat talab qilinadi. Agar shijoatimiz bundan-da jo'shqin bo'lsa, katta-katta natijalarga erishamiz. Aslida eng maqsadli sarmoya yoshlar uchun to'g'ri yo'naltirilgan sarmoyadir. Viloyatda yoshlar daftari jamg'armasiga 15.3 milliard so'm mablag' shakllantirilib, 2438 nafar yigit-qizlarga 7.1 milliard so'mlik amaliy yordam ko'rsatildi. Jumladan 176 million so'mlik moddiy yordam, 1 milliard 426 million so'mlik mehnat qurollari xaridi uchun subsidiya, 2 milliard 765 million so'mlik to'lov kontrakt, 502 million so'mlik zamonaviy kasblarga o'qitish, 21 million so'mlik biometrik pasport olish, 339 million so'm davolanish va 199 million so'mlik safarbarlik chaqiruvi rezervi xarajatlarini qoplab berish hamda 1 milliard 672 million so'mlik boshqa turdagi yordamlar ko'rsatildi. Bolalikdan ko'z nurida shikoyati bo'lgan va so'nggi 6 oy davomida butunlay ko'rish qobiliyatini yo'qotgan Nurotalik Intizori Toshqulova katta mablag' evaziga xorijda o'tkazilishi lozim bo'lgan jarrohlik amaliyotini eshitib, to'g'risi xavotirga tushgan edi. Boisi ularda buncha mablag' yo'qligini u bilar edi. Ammo yoshlar yetakchisiga murojaat qilgach, davlatimiz tomonidan moddiy yordam ko'rsatildi. Uning ko'rish qobiliyati yana tiklangani butun oilasiga quvonch bag'ishladi. Bolalikdan beri ko'p joylarga ko'zim davolash uchun harakat qilib ko'rdim. Lekin afsuski, umuman o'zgarish natija bo'lmadi. O'zbekistondan tashqariga chiqishga umuman meni oilaviy sharoitim yo'q, kimga murojaat qilishni bilmayman. Prezidentimizning tashabbuslari bilan menga o'z qo'llarini cho'zdilar, ya'ni pul mablag'iga yordam berishdi. Ularning yordamlari bilan men chet davlatga borishga muvaffaq bo'ldim. U yoqqa borib, jarrohlik amaliyotini o'tkazdik.
natija yaxshi. Dunyoni ko'p yurganimda juda ham xursandman. Mana shu prezidentimiz dunyoga qaytarib keltirib qo'yganliklari uchun juda ham xursandman bundan. Bu hozir kunda berilayotgan yoshlarga imkoniyat juda katta. Avvallari bunaqa imkoniyatlar bo'lmagan, bizlar yosh bo'lgan paytimizda bo'lmagan. Hozir kunda mana bu 5 ta shabbus, yordam, ishsiz yoshlarga o'zini o'zi band qilish uchun qo'lida hunari bo'lsa, subsidiya ajratib beramiz. İşsiz yoshlarga prezidentimiz tomonidan juda katta imkoniyatlar berilyapti. Bemor yoshlarga davolanish uchun bitta hozir muhtoj bo'lgan yoshga biz yordam bersak, men o'zim ham qo'naman, bitta ishsiz yoshni ish bilan bandligini ta'minlagan bo'laman. U ishsiz ham ishga kirib, o'zini oilasiga daromad keltirsa xursand bo'ladi. Qayerga biz borib murojaat qilsak, har bitta tashkilot rahbariga, har bitta tuman hokimimizga ham borib, muammoni olib borsak, muammoni yechimi bo'ladi. Dar haqiqat, inson qadri har nidan ustun bo'lgan mamlakatimizda hech kim e'tibordan chetda qolmaydi. Ayniqsa kelajak bunyodkorlari, yoshlarimizning har qanday mazmundagi muammosi ijobiy yechim topishi uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan. Ularni o'rganish va murojaatlar hal etilishida yoshlar yetakchilarining faolligi yaxshi samara beryapti. Aziz Tojiyev ham ko'rsatilgan moddiy yordam bo'yicha bugun sog'lom hayotga qaytganidan mamnun. 2021 yil 6 fevralda avariya bo'ldim. 40 komada yotdim. Keyin operatsiya bo'ldi boshdan, operatsiya qilishdi. Keyin aradan 1 yil o'tgandan keyin yana operatsiya qilamiz dedi. Qapqoq qo'ygan boshga ochig'ida operatsiya qilish uchun pul yo'q edi. Prezidentimiz yordam berdi. Keyin operatsiya qildi. Yaxshi, Allohga shukr, hozir berilgan yordam uchun prezidentimizga rahmat aytaman. Bir so'z bilan aytganda, bugun yoshlarimiz uchun har bir sohada barcha imkoniyatlar eshiklari ochiq. Iqtidori va qiziqishiga qarab tanlash imkoniyati keng. Mablag' masalasida ham muammoga hojat yo'q. Faqat ularda qiziqish va harakat bo'lsa kifoya. Qarabsizki, ularning biri yirik tadbirkor, yana biri ilm-fan arbobi, boshqa biri esa buyuk ixtirochiga aylanishi mumkin. Davlatimiz rahbari ta'bir bilan aytganda, yoshlar bizning eng katta boyligimiz, bebaho xazinamizdir.